Hammasi bor, o'zicha xalqni o'ylaydi. Yo'q bunaqa foizlar, ishonasizlarmi? Yo'q bunaqa foizlar. Ayrim qo'shtirnoq ichidagilar esa sizga lizingni halol nasiya deb chiqarib bermoqchi bo'lishadi. Lekin borib moshina tannarxini so'rasangiz agar, moshina tannarxi u yerda tursin, 1,5 barobar qimmat qilib sizga halol nasiya deb o'zicha o'tkazmoqchi bo'lishadi. Man sizga esa hozir qulay va zo'r variantini aytib o'taman. Jetour X70 FL o'z tannarxi o'zgarmagan holda sizga yillik 0% bilan рассрочка ga bitta pasportga va penya va foizlarsiz chiqarib beraman. Jetour T2 o'z tannarxi o'zgarmagan holda 2 yilga foiz va penyalarsiz yillik 0% stavka bilan o'z nomingizga chiqarib beraman. Ishlab chiqarilgan yil esa 26. Bunaqasi hali O'zbekistonda yo'q. Bironta avtosalon sizga ishlab chiqarilgan yili 26-yilni hali beri sotib bera olmaydi. Chunki bunaqasi faqatgina Buxoro Jetour avtosalonida mavjud. Kommentariyada Jetour X70 yoki Jetour T2 deb yozib qoldirsangiz, sizga menejerlarimiz grafiklarini tashlab berishadi. Barchangizni Jetour Buxoro avtosalonimizda kutib qolamiz.